Akalar, ertalabdan turib onajonimga bitta shirin qilib mana qozon kabob qilib beray dedim. Yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim. Gazim yo'q, benzinim yo'q demasdan, sizlar ham duogo'ylarni uzoq uzoqlarga olib borib aylantirib, mana shunaqa ovqatlar qilib beringlar. Onajonim, volidayu sultonim, chiroyligim, mehribonim, go'zalim mani. Onajon, qozon kabob pishdi. Joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling sana, umring Rahmat. Ilohim biringga ming bersin. Ilohi omin. Yuzlaringdan har doim shunaqa nur taralib tursin, sog' bo'lgin, imon boy bo'lgin. Xo'p bo'la. Pullaring ko'p bo'lsin, omad bersin. O'zim. Ilohi omin. Doim siz ham shunaqa chiroyli, go'zal bo'lib yuring. Men sizni shaharlarga olib borib, samolyotlarda uchirib, zo'r zo'r joylarga olib boring. Ilohim niyatingga yetib yurgin. Ilohi omin. Xo'p bo'ladi, onajon, rahmat. Qozon kabob ovqatni zo'r qilaman mana. O'zim o'rgilay, o'zing shirinsan, qo'llaring undan ham shirin. Joningiz sog' bo'lsin. Sog' bo'linglar. Ishinglarga omad.